Qirg'iziston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 10 may 2018 yilda chiqarilgan qarori asosida qizlar va fertil yoshindagi ayollar salomatligini yaxshilash to'g'risidagi qarori asosida tumanimiz poliklinikasida 3 iyundan 6 iyulgacha sog'lom ayol oyligi o'tkazilmoqda. Jami ko'rikdan o'tganlar 1060 ayol, shundan tug'ish yoshindagilar 1024, homiladorlar 466, ekstragenital kasalliklar aniqlanganlar 44, ginekologik kasalliklar aniqlanganlar 34. Ular orasida sog'lomlashtirish ishlari olib borilmoqda. Sog'lom ayol oyligini o'tkazish uchun birlashma ma'muriyati tomonidan barcha sharoitlar yaratilgan. Sog'lom farzand tug'ishi uchun tug'ish oraliqlarini 3 yil 4 yil qilishlar sog'lom onadan sog'lom bola tug'ilishi tushuntirilmoqda. Ko'krak suti bilan emizish tavsiya qilinyapti.